Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Azizan qarindoshlar, men do'stinglar Anqardan sizlarga o'tliq salom. Xo'sh, doktor Erkin Sidiq apandimning Turmushning muhim savodlari va savoqlari degan kitobining Erlar bilishga tegishli ayollarga oid muhim ishlar degan tema ustida sizlarga kitob o'qib bermoqchiman. Qani o'ziringlarda bo'lsin. Erlar bilishga tegishli ayollarga oid muhim ishlar. 2016-yil 12-oyning 2-kuni. Mening bilishimcha, yaqinqi 10-20 yilning mobaynida Uyg'ur jamiyatida ayollarning ajrashish bir tarixda ko'rilib boqmagan pallaga yetdi. Hamda uningdan nihoyat og'ir darajadagi bir qism ijtimoiy va iqtisodiy masalalar ko'rilishga boshladi. Ayollar ajrashganda ularning o'zlari, jamiyat va butun xalq ziyon tortadi. Ulardan bakrak ajrashgan oiladagi bolalar ziyonga uchraydigan bo'lib, undaq ziyonlarni boshqa usullar bilan osonlikcha to'ldirib olgani bo'lmaydi. Uyg'ur jamiyatida ayollarning ajrashishining eg'ilishib ketishida sabablar xili ko'p bo'lib, ularning ichidagi g'ayri madaniyatliklarning ta'siri, iqtisodning tez sur'atda taraqqiy qilishi, diniy ongning ojizlishi hamda butun mamlakat miqyosida pulga cho'qinadigan bir xil benormal va nachar inson ruhining bosh ko'tarilishi qatorliqlar tilga ilishga mumkin. Ulardan boshqa nihoyat muhim sabablardan yana biri bor. U bo'lsa-mu erlarning ayollar haqida to'g'ri va ilmiy tushunchaga ega bo'lolmasligi. Shundaqla ayollarning erlar to'g'risida to'g'ri va ilmiy tushunchaga ega bo'lolmasligi. Men hozirgacha bu masala ustida to'xtalgan yuqori sifatli Uyg'urcha maqolalardan birarni uchirtib boqmadim. Balki uningga o'zimdagi sharoit cheklimsi sabablar bo'lgandir xolos. Garchi men bu masala tilga ilingan ba'zi leksiyalarni anglab boqqan bo'lsam-mu, uningda so'zlangan mazmunlarning nihoyat yetarsiz va tez ekanligini his qildim. Shunglashqa men mushu va keyingi yozmalarimda hozirgi zamon psixologiya ilmida bayqalgan erlar va ayollarga oid ilmiy tushunchalarni tunishtirib o'taman. Ya'ni men mazkur maqolada erlar bilishga tegishli ayollarga oid muhim ishlarni, keyingi maqolada bo'lsa ayollar bilishga tegishli erlarga oid eng muhim ishlarni bayon qilib o'taman. Men o'qirmanlardan bu maqolalarni keng turda tarqatib, imkon qadar ko'proq kishilarimizni maqoladagi mazmunlardan xabardor qilib qo'yishni so'rayman. Meningcha, u xalqimiz uchun qilgan bir xolisona va muhim xizmat bo'lib hisoblanadi. Men 2016-yil 3-oydan burun torlarda e'lon qilgan boshqa bir manbadagi, masalan, doktor Yasir Qozining leksiyasidagi mazmunlarni asos qilgan maqolalarda manba haqida maxsus ayrim tushuncha berdim. Hamda o'zimning o'ylaganlarini bir ilova iborasi bilan boshlangan ayrim abzasda bayon qilib, boshqalarga tava mazmun bilan o'zimga tava mazmun nihoyat aniq ayirib mangdim. Ammo vatandagi torlarning ehtiyoji tufaylidan 2016-yili 3-oydan keyin undaq qilmaslikqa majbur bo'ldim. Mazkur maqolamo keyingi xildagi maqolaga kirdigan bo'lib, uni o'z vaqtida torlarga chiqarganda manba haqida hech qanday tushuncha berilmay qoldi. Men o'qirmanlardan bu ishni to'g'ri tushunishni so'rayman. Men tuvandagi mazmunlarni maqolaning ostidagi ikki manbadan oldim. Uning birinchisi doktor Yasir Qozi 2013-yil 25-mayda Amerikada o'tkazilgan Shimoliy Amerika musulmonlar qurultayida bergan bir maydon ilmiy dokladning video filmi. Uning ikkinchisi bo'lsa doktor Yasir Qozi o'zi ishlaydigan oliy maktabda ko'p yillardan buyon dars qilib so'zlab kelayotgan mazmun bo'lib, bu video filmi 2013-yil 27-mart tarqatilgan. Tuvandagisi maqolaning rasmiy mazmunlari. Bizning kitobimiz, muqaddas kitobimizda erlar bilan ayollarning o'rni haqida nihoyat aniq bayonlar bor. Ya'ni erlar bilan ayollar bir-biriga o'xshamaydiganligi, ular bir-birini to'liqlaydiganligi hamda aniq bayonlar bor. 60 va 70 yillarda g'arb ellarida ayollar huquqini qo'g'dash harakati deb ataladigan bir qator harakatlar elib berildi. Hamda u harakatlarda ayollar barobar degan ideya ilgari surildi. Uningda fiziologiya, psixologiya va hissiyot jihatlarda erlar bilan ayollar o'xshash deydigan ko'z qarashlar targ'ib qilindi. Ammo u harakatlarning eng oxirida nihoyat etinchli holatda mag'lub bo'ldi. Yaqinda bir xil yangi shakldagi ayollar huquqini qo'g'dash harakati maydonga kelib, kishilar undan
Onunda aldınғы qetimliq harakatlarni keltirib chiqargan ziyonlarning o'rnini to'ldirib olish yo'lida tirishchanlik ko'rsatyapti. Bugun burunqi harakatda o'zgartmoqchi bo'lgan nurg'un ishlar ustida qaytadan o'yinish elib beryapti. Erlar bilan ayollarning Alloh yaratgan tabiatini o'zgartirish mumkin emas. Qur'on bilan sunnat ko'rsatishicha erlar bilan ayollar jamiyatda boshqa rollarni oladi. Biz olma bilan shapilni selishtirmaymiz. Erlar bilan ayollarni selishtirish xuddi olma bilan shapilni selishtirgandek bir ish. Allah erlarni yaratib, ularga bir qism alayda rollarni ato qilgan. Shundaqla Allah ayollarni yaratib, ularga o'ziga xos mos keladigan bir qism rollarni buyurgan. Faqat erlar o'zlariga loyiq rol elib, ayollarmi o'ziga kuchli rol olgandilla, ondan oila inoq va ro'noqliq topadi. Jamiyat gullanadi, balalar sog'lom tabiiy o'sib yetiladi. Natijada ummatlarmi qudrat topadi. Ammo ayollar erlarning rolini elib, erlar bo'lsa ayollarning rolini elib ish qilmoqchi bo'ldi ekan, ular o'z tabiatlariga mos kelmaydigan yo'llarni tutib, erlar mag'lub bo'ladi. Ayollarmi o'xshashla mag'lub bo'ladi. Oilami mag'lub bo'ladi, jamiyatmi mag'lub bo'ladi. Hamda eng oxirida ummatlarmi og'ir darajada mag'lub bo'ladi. Demak, biz dinimiz va bu masalada nihoyat aniq maydon ifodalagan. Erlar ayollarga o'xshamaydi. Hozirgi zamon psixologiya ilmida bayqilishicha, ayollar erlardan istaydigan mundaq muhim ishlar bor. Birinchi, ayollar istaydigan birinchi o'rindagi narsa uzilmas muhabbat. Ayollar erdan istaydigan birinchi o'rindagi narsa nihoyat mustahkam uzilmas muhabbatdan iborat. Ayollar har vaqt erlarning turmushida birinchi o'rinda turadigan narsa bo'lishni istaydi. Ular erning o'zlarini suydiganligini, davomliq deb turishni bakmo to'la yaxshi ko'rdi. Odatda erlar ayolning o'ziga bo'lgan sevgisini har vaqt mavjud bo'lib turishga tegishli narsa yoki buyurilgan narsa deb tushunadi. Shuningdek, ayollar erga davomliq "Men sizni suyman, men sizga kuyman" degandek gaplarni deb turusimi bo'laverdi. Bir ayolning hozirmi eri bilan bir uyda yashayotganligi, u ayolning eri kuydiganligining namoyandasi bo'la oladi. Ammo ayollar undaq emas. Ayollar erining o'ziga bo'lgan sevgisini hargizmi bo'yilgan narsa deb tushunmaydi. Ular har vaqt erim meni hozirmi yaxshi ko'ramdigandi, u hozirmi meni o'ylab turamdigandi, u hozirmi menga ko'ngil bilamdigandi, u hozirmi meni birinchi o'rin qo'yamdigandi deb o'ylaydi. Shunlashqa erlar ayollik davomli turda uning kuyunadiganligini, ko'ngilni bildirib turish kerak. Sizning ba'zida xizmat o'rningizdagi har xil masalalar yoki sirtqi kishilik munosabatdagi ba'zi ko'ngilsizlik yoki og'rinishlar tufaylidan ishdan tushib uyga kelganda ayolingizga ancha gap qilgingiz kelmaydi. Mushundaq vaqtlarda haqiqiy ahvoldan xabarsiz ayolingiz erim meni burung'idek yaxshi ko'rmaydigan bo'lib qoldi deb o'ylaydi. Shunlashqa siz davomli turda ayolingizga o'zingizning uni suydiganligini, ko'nglingizni bildirib turishingiz kerak. Unda qilishning tuvandagi bir qancha usullari bor. Birinchi, ayolingizga eg'izingizda davomli "Men sizni suyman" deb turishni so'zning qudrati nihoyat kuchli bo'ladi. Erlar uchun ayoliga "Men sizni nihoyat kuyman" deyish to'lma g'alati kishini o'ng'aysizlantiradigan ish bo'lib tuyuladi. Ammo shundaq so'zlarni qilish har vaqt yaxshi unum, yaxshi chorlarni berdi. Ayollar shundaq so'zlarni har vaqt intayin yaxshi ko'rdi. Ikkinchi, ayolingizga o'zingizning sevgisini fizikalik jihatdan ifodalab turish. Masalan, ayolingiz pat-pat tutib, pat-pat salab va pat-pat quchoqlab qo'yish qatorliqlar. Ayollar jinsiy munosabatdan boshqa fizikalik yaqinlikni qadrlashni va kuyunishni bak muhim biladi. Üçüncü, hamroh bo'lib berish. Erlar uchun bu eng qiyin ishlarning biri. Odatda erlar o'zining masalalarini ayolga deb berishni, o'zining dardlarini ayolga aytishni yaxshi ko'rmaydi. Bunday qilish ba'zida ayolga nisbatan o'ziga ishonmaslik, o'zini burnuqdek yaxshi ko'rmaslik yoki o'zining bir qism ishlarni yoshirish bo'lib tuyuladi. Shunlashqa ba'zida ayolingiz bilan obdan paranglashib, uningga o'z ko'nglingizdagi, uning bilan munosabatsiz bir qism gaplarni qilib bering. Ayolingiz yolg'iz sizning shunday qilishingizni qarshi elib qolmay, uningdan nihoyat xush bo'ladi. Ayollar o'zi bilan er o'tirsida ana shunday ruhiy bog'lanishdan bor bo'lishni istaydi. Bu muhabbatning bir go'zal ifodasi. Ba'zida ayolingizning kayfiyat ancha yaxshi bo'lmaydi.
Aşındaq vaqtlarda hərgizmi özünüzni unudan elib keçib, ayolınız yo'q yerlarda yurmang, hamda o'zingizni besib olib, ayolingizning dardini anglab bering. Ayolingizning ko'ngli yerim bo'lgan vaqtda u sizning hamrohligingizga eng ehtiyojli bo'lgan vaqt. Ayolingizning kayfiyati yaxshi emas vaqtda u ruhiy jihatdan siz bilan odatdagidimi bakroq yiqilishni istaydi. Sizning kayfiyatingiz yaxshi emas vaqtda siz ayolingizning yiroqroq turishini istaysiz. Siz ayolingiz bilan gap talashib qolganda o'zingizni maydondan elib qochadikansiz, ayolingiz uni erim menga hamroh bo'lishni rad qildi deb tushunadi. Siz o'zingizni maydonidan elib qochmay, uning o'rniga ayolingizga Amriqim, hozir mening ko'nglim sal joyida emas. Hozir men uchun siz bilan so'zlashishga bir yaxshi vaqt emas. Siz bilan so'zlashishga bir yaxshi vaqt emas. Biz yana bir soatdan keyin paranglashsak qandoq deysiz, jinim? Dang. Ashundaq desangiz bo'laverdi. Ashundaq qilsangiz ayolingizmi hargiz erim o'zini mendan elib qochdi deb o'ylamaydi. İşler normal mağdu. Gap talışıp qalğanda siz ayolingizning gaplariga parvo qilmay bir yoqlarga ketib qolishni intayin ziyonli ish. Eng ziyonli ish shunglashqa undaq ishlardan qat'iy saqlaning. Erlar bilan selishtirganda ayollarning kayfiyati asorat buziladi. Kayfiyat buzilganda ayollar erlarga qaraganda bakrak o'zini kontrol qilolmay qoladi. Bu jihatda erlar ayollardan ko'p kuchli keladi. Shunga siz o'zingizni besib olib, masalani hal qilishning to'g'ri usulini tavsiya qiling. Hargizmi chechilib ketmang. Ashundaq benormal paytlarda hargizmi ayolingiz bilan baslashmang. Erlarning to'y qilgan xotira kunni unutilib qolishi bir nihoyat nachar ish. U bir nihoyat xatarli ish. Siz u kuni unutilib qolmasangiz, ayolingiz erim meni hozirim yaxshi ko'rdi ekan, meni hozirim o'ylab turdi ekan, meni hozirim nihoyat qadrlaydi ekan deb o'ylaydi. Agar u kuni unutilib qolsangiz, natijada aksicha bo'ladi. To'y qilgan kuni xotirlash bir intayin yaxshi ish bo'lib, u dinimizda hargiz harom emas. U dinimizda butunlay ruxsat qilingan bir ish. Erlarning ayollarga men sizni suyman deb turishidan ayolni bir romantik g'izo bilan mehmon qilishdan ortiqcha yaxshi ish yo'q. Undaq ishlarga bizning dinimizmi butunlay yo'l qo'ydi. Shariat ayollar o'tirsida mushundaq yaqin munosabatning bor bo'lishini tashabbus qiladi albatta. Bu haqda Daruqutnida mundaq bir hadis bor. Hazrati Oysha radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan pat-pat hozirmi menga bo'lgan muhabbatingiz qandaroq deb so'rab qo'ydigan bo'lib, har qitim payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uningga mening muhabbatim hozirmi xuddi yashkini bo'lmaydigan jigishdek ching deb turgan ekan. Ba'zida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oysha radhiyallohu anhuni ochiq kelib qolganda, Oysha uningdan hozirmi chigishdan ahvol qandayroq deb so'raydi ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bo'lsa, chekish hozirmi burungi vaqtlardagi bilan o'xshash ching deb qo'ydi ekan. Erlar yolg'iz ayoliga men sizni suyman deb turibla qolmasdan ayoli qilgan ishlarni bo'libmi ayol o'z uchun qilib bergan ishlarni maqtab turish kerak. Hargizmi ayol qilgan ishlarga nisbatan qilishga tegishli ishlar degan pozitsiya tutmaslik kerak. Ayollar davomli o'zi uy tozlaydi va tamoq yeydi. Ashundaq vaqtlarning ba'zida erlar ayolga uyni karomat chiroyli qilib yetibsizga jinim, tamoq dahshat o'xshab ketdi-jumu tatlig'im. Men bu ishlaringizdan nihoyat minnatdorman deb ayolni ozroq maqtab qo'yish kerak. Hargizmi bular ayolimning qilishga tegishli ishlari deb o'ylamaslik kerak. Erlar degan ashundaq so'zlar bilan ayollar erim men qilgan ishlardan minnatdor ekan, ularga deb undaq deb qaramaydi ekan deb o'ylaydi. Erlar imkon qadar oila ishlarining yerimini qilishib berish kerak. Ikkinchi, ayolning tafakkur jarayoni o'xshamaydi. Erlarning ko'pinchisi ayollar nihoyat hissiyotchan keladi deb o'ylaydi. Buni ayollarning tafakkur jarayonida erlarning o'xshamaydi deb tushansimi bo'ladi. Erlar tafakkur qilganda ma'lum bir vaqtda ma'lum bir ish ustida o'ylanadi. Bu jihatda ba'zilar erlarning mingisi xuddi bir ko'p tartimliq ustalga o'xshaydi. Ya'ni erlar ma'lum bir vaqtda faqat bir masala ustida o'ylanib, uni bir taraf qilib bo'lib, ondan keyingi masalaga o'tadi. Ma'lum bir vaqtda faqat bir tartimni echib, uning ishi bilan haplashadi. Bu ish hal bo'lgandan keyin u tartimni yepib yetib, ondan yana bir tartimni ochadi. Ishlarni mana shunday davomlashtirdi. Odatda erlar ma'lum bir ish ustida o'ylanganda qolgan masalalarni bir taraf qayirib qo'ya oladi. Ayollar bo'lsa uni qat'iy o'xshamaydi.
ular bir vaqtda ko'plagan ishlar ustida tafakkur yurgizilaydi. Shunglashqa ba'zilar ayollarning mengisini bir-biriga tutishib ketgan o'mchik to'rga o'xshatadi. Siz uning bir yerimini tutib tarsangiz, uning hamma yeri tanglan midirlaydi. Oilaning ishi, jamiyatning ishi, bolaning ishi, o'zining ruhiy kayfiyat masalalari qatorliqlar ustida tang o'ynay oladi. Erlar uchun tafakkurni mushundaq elib berish asosan mumkin emas. Masalan, siz kompyuterda 3 ekranni tangla ochib qo'yib, uning birisida bir xatga javob yozib, yana birisida bir nutq tayyorlab, yana birisida bir ish ustida plan tuzib, siz undaq ishni hargiz qila olmaysiz. Siz bir vaqtda faqat bir ishni qilib, uni bitirib bo'lgandan keyin ondan yana birisiga o'tasiz. Siz kompyuterga qarab o'tirganda, ayolingiz "Amriqim, men taloga chiqib keray. O'ng'icha qozon qarab qo'yib turing. Men qaytib kirgicha qozon teshib ketmasin" desin. Siz ma'qul deysiz. Yo'q, bu ishni bir qancha sekund ichida unutib qolasiz. Qozon cho'qim teshib ketadi yoki osh cho'qim kuyib ketadi yoki bo'lmasa mantab pishirayotgan qozondagi suv qaynab tugab ketib, butun uy isipirashga boshlaydi. Ammo ayolingiz baliq qarg'ach bir tarafdan ko'ktat to'g'rab, bir tarafdan qozondagi narsani qovurib, yana bir qozonda suv qaynatib, bir vaqtda 5-6 ishni tangli qila oladi. Bu xil amniyatning er-ayollik munosabatida qanday ta'siri bor? Adeta ayollar eri bilan ma'lum bir ish ustida so'zlashib o'tib, to'satilla yana bir masalaga o'tib ketadi. Uning yerimiga kelganda yangi bir tema o'tib ketadi. Er kishi bunday ahvolda nima ish bo'lib ketadiganligini bilolmay qoladi. Bunday ahvol er kishiga bir nihoyat tartibsiz ishdek tuyuladi. Masalan, to'ndagi bir misol qarab boqaylik. Ayol: "Amriqim, men bu hafta aldirish bo'lib ketib, uyning ishiga zotli yetisholmay ketyapman. Bundaq yurmay menga azroq yordamlasangiz bo'lmamdi?" Er: "Men texi tunugin taxtay pulni yuvatdim-g'o." Ayol: "Men har kuni sizni deb tamoq etaman. Baladan xabar olaman. Uyni tozalayman, ammo zotla qaqshmayman. Siz bir qatim pulni yuyib qo'yganga shuncha peshonam qo'yvatamsiz?" Er: "Bu gapni men chiqarmadim. Uni siz o'zingiz boshladingiz." Ayol: "Men sizni qanday yaxshi tamoqlarni etib beryapman bilamsiz. Gap qilmasam texi bir kichikkina ishga g'o'dirab ketganini. Siz bola tug'ib baqdingizmi? Siz bola imtib baqdingizmi? Biror qatim kir yuyib baqdingizmi? Bu uyni kim hozirgidek tutib menyapti? Bilamsiz? Mendan zerikkan bo'lsangiz, burun yaxshi ko'rgan qizingizdan qishga keting. Burun to'y qilib baqmagan bir er uchun bunday ishlar to'lim eg'ir keladi. To'y qilib uy tutib, ayoliga ma'vu bir ish ustida gap boshlasa, ayoli gapni yeliq ish bilan hech qanday munosabati yo'q yangi bir temaga yo'tkaydi. Uningdan yana bir yangi tema yo'tkaydi. Shuning bilan gapning oxiri uzilmaydi. Amniyati bunday ahvolda ayol eriga hurmat qilmagan bir ish mavjud emas bo'lib, bunday ahvolni ayol kishining tafakkurchaydi, ya'ni keltirib chiqargan. Erlar bilish tegishli yana bir ish shuki, ayollar eri bilan munosabatlik burun yuz bergan ishlarni mangu asdan chiqarmaydi. Bir ish yuz berib bir qancha yil, hatto bir qancha 10 yil o'tib ketsa-mu, u ish ayolning esidan ko'tarilib ketmaydi. Masalan, siz to'y qilib bo'lgandan keyin yana bir ayolga azroq ko'nglingiz tushib qolgan. Hamda bu ishni ayolingiz sezib qolgan bir ish yuz bergan deyli, garchi siz bilan yana bir ayol o'tirsada boshqa hech qanday ig'ir xatolik yuz bermagan, o ishi shu yerda tukkan bo'lsa-mu, ayolingiz 5 yil, 10 yil, hatto 20-30 yil o'tgandan keyin shunday ishni peshonangizga qo'ydi. Erlar hozirgi vaqtda faqat ko'z oldidagi masalalar va ko'z oldidagi muhim ishlar ustida o'ylanadi. Burun o'tib ketgan ishlar ancha o'ylab qo'ymaydi. Ammo ayollar undaq emas. Ular burun bo'lib o'tgan ishlarning hammasini mingasidan bir uchur skladada saqlab, eri bilan so'zlashganda yeliq ishlarning hozirgi parang bilan hech qanday munosabati bo'lmasa-mu, o ishlarni bir-birlab so'rab chiqib, erining oldiga tashlaydi. Bundaq ahvol ayol uchun bir xil tabiiy ahvol bo'lib, erlar uni to'g'ri tushunish kerak. Yuqorqidagi ishlarga yo'liqqanda bak sakrab ketmaslik kerak. Eg'ir besiq bo'lib, ayoliga bir oz yo'l qo'yib, ishlarni yaxshi bir taraf qilish kerak. Shundaq ahvoldami, erlar hargiz ayollar bilan baslashmasi kerak. Ayolning jinsiy munosabat jarayonida yuz beradigan tafakkur jarayoni bilan bog'lanishli bo'lgan yana bir muhim ish. U bo'lsa bir jup er-xotin jinsiy munosabat o'tkazib o'tib, ishlar eng yuqori pallaga chiqqan bir paytda ayolning xiyoli bu ish bilan hech qanday munosabati yo'q boshqa bir ishlarga ketib qolish mumkin. Masalan, ayol kishi shunday bir paytda
Әтидәки баланы doktorxonaga aparish, kechki tomoq etish va xizmatga bir vazifani o'rinlash qatorliq ishlarni o'ylash mumkin. Ba'zida ayol kishi karavotdagi ish eng yuqori pallaga chiqqan bir paytda hatto boshqa bir tim ustida eriga so'z etish mumkin. Amriqim balani maktabga soat 7 dan burun apirib bo'lishni unutib qolmang. Jumo bu ayollarning bir xil tabiiy xususiyati bo'lib, erlar uni to'g'ri tushunish kerak. Ayollar karavotda ish yuz berayotgan vaqtmi birla vaqtda ko'plagan ishlarni tang o'ylay oladi. Bu yerda ayollarmi mundaq bir ishni bilish kerak. U bo'lsa karavotdagi ish yuz berayotganda erlar shu jinsiy munosabatdan boshqa hech qanday ishni o'ylamaydi. Shundaq bir paytda ayolning yuz berayotgan ishi bilan munosabatsiz boshqa har qanday bir tiyimli so'z qilishi erning kayfiyatini o'ldirish rolini o'ynaydigan bo'lib, u erning kayfiyatini buzadi hamda erni qattiq ranjitadi. 3. Ayollar ruhiy kapolat talab qiladi. Erlar oilaning moddiy jumladan iqtisodiy ehtiyojlarini qondirishga nihoyat ahamiyat beradi. Oilasining iqtisodiy jihatdan sog'lom bo'lishini nihoyat muhim birinchi o'ringa qo'ydi. Bu bir yaxshi ish, ammo ayollar iqtisodiy kapolatga qaraganda ruhiy kapolatni texim yuqori o'ringa qo'ydi. Erlar har kuni aytgandan kechgacha qattiq ishlab oilaning iqtisodiy kirim bilan yaxshi ta'minlab mansam, ayolimni iqtisodiy jihatdan rozi qilsamla shu kifoya deb o'ylaydi. Ammo ayol kishi erim ancha uyda turmas bo'lib qoldi, qaraganda uning menga bo'lgan muhabbati azizlashib, menga ancha qiziqmaydigan bo'lib qolgan o'xshaydi deb o'ylaydi. Ayollar do'konlarga berib narsa sotib olish amroq va kiyimga to'lim amroq bo'lg'achqa, erlar ayollarning moddiy ehtiyojini hammadan ustun o'rin qo'yish kerak deb o'ylayman. Әмниятті болса, umumiylik nuqtasına qaraganda ayollar kuchli ruhiy bog'lanish kapolatli qiladigan bir kambag'al er bilan o'tishni, yetarlik darajadagi ruhiy bog'lanish kapolatli qila oladigan bir puldor er bilan o'tishga qaraganda bakroq xohlaydi. Ma'lum bir ilmiy tekshirishga qatnashgan 90% ayollar erining bir tuvan maosh xizmatni qilib, uyda ko'proq turmushni, bir yuqori maosh xizmatni ishlab uyda ancha turolmasligidan ko'p ustun turadiganligini bildirgan. Ya'ni 90% ayollar erlaridan tuvanroq maosh olsimi uyda ko'proq turishni istagan. Er maoshni oz olsimi uyda ko'proq turib bersa, shuningga bakroq rozi ekanligini aytgan. Shunlashqa erlar oilasining iqtisodiy kafolatiga ega qilib qolmay, oilaning ruhiy jihatiga kafolatga ega qilish kerak. Bu ikki ishni o'xshash darajada elib mengish kerak. Erlar o'zini hargizmi oilasining iqtisodiy kirim bilan ta'minlaganligi, bir uchun uyi borligini va oilasining borligi iqtisodiy jihatdan chiqqanligi uchunla hamisha joyida qilib bo'lgan bir odam hisoblanmasligi kerak. Oqshimi ayol bilan jinsiy munosabat o'tkazib turganlik uchun ayolimni ruhiy kapolatga qilyapman deb o'ylab qolmaslik kerak. Ruhiy kapolatni undoq omillar belgilamaydi. Erlar vujudga keltirgan moddiy boylik ayolning ko'nglidagi bo'shliqlarni to'liq to'ldira olmaydi. Erlar hozirlab bergan moddiy narsalar ayolning ruhiy jihatiga ehtiyojlarini to'liq qondira olmaydi. Ruhiy narsalarning o'rnini moddiy narsalar to'liq ololmaydi. Shunlashqa erlar ayolning moddiy va ruhiy ehtiyojlarini har ikkisi o'xshash darajada qondirish uchun tirishish lozim. Undaqda ruhiy kapolatni qandoq vujudga keltira olamiz? Ayolingizga pat-pat telefon qilib turing, pat-pat uchur yo'llab turing, xotira ko'llarini sovg'at elib bering. Ayollar eridan talab qiladigan yana bir narsa uning vaqt. Erlar uchun vaqt degan so'z uning qo'liga taqib olgan soatini ko'rsatadi. Ayollar eriga siz zadla men uchun vaqt sarf qilmaysiz desa, uning eri darhol men har kuni 6 soat uxlayman, 8 soat ishlayman, qolgan 10 soat vaqt uyda ayolim bilan birga bo'laman deb bir xil vaqt hisoblash holatiga kirib ketadi. Hamda men siz bilan har kuni 10 soat birga yursam, yana nima qilmayman vaqt bermadi deb qoqshaysiz deb o'ylaydi. Vaqtda kelganda ayollarning aniqlamasi erlarning aniqlamasiga qat'iy o'xshamaydi. Erlar soatni ko'zda tutadi, ayollar bo'lsa eri o'zi uchun sarf qilgan sifatli vaqtlarni ko'zda tutadi. Erining o'ziga diqqat bergan boshqa hech qanday ishni o'ylamay, faqat o'zini o'ylab, faqat o'ziga diqqat bergan, faqat o'ziga ko'ngil bo'lgan vaqtlarni ko'zda tutadi. Siz haftada 5 kun ishlaysiz, shanba, yakshanba kunlarini oqshimi bir televizor programmasi, bir musobaqa ko'rmoqchi bo'lasiz. Ayolingiz uchun ana shu vaqt eng sifatli vaqt bo'lib hisoblanadi. Siz shunday vaqtlarni ayolingiz bilan birga o'tkazishni xohlamasangiz, ayolingizga o'zingizning eng sifatli vaqtlarini bermagan bo'lasiz. Ayolingiz bu ishlarni ana shunday tushunadi. Bu deganlik hargizmi siz bir qism bo'sh vaqtingizni boshqa do'st yoki tanishlaringiz bilan o'tkazmang.
deganlik emas. Siz bir qism bo'sh vaqtingizni cho'qim shundoq kishilar bilan birga o'tkazishingiz kerak. Ammo ayolingizning bir qism sifatli vaqtlarini siz bilan birga o'tkazgisi borligini asdan chiqarib qo'ymasligingiz kerak. 4. Ayollar erdan bir saptash, bir do'st bo'lib berishni istaydi. Ayollar uchun bir g'oyaviy o'ziga eng yaqin do'st bo'lib bera oladigan erdan iborat. Erlar uchun ahvol undaq emas. Erlarning eng yaxshi do'sti uning ayoli bo'lishi natayin. Erlar ayolni o'lgicha yaxshi ko'rib turib, o'zi uchun yana boshqa bir eng yaxshi do'st tuta oladi. Ammo erlar ayoldan o'zini nihoyat qattiq sevishni istaydi ekan, ular cho'qim ayolning eng yaxshi do'stiga aylanish kerak. Eng yaxshi do'stlarning bir aloyligi ularning bir-birining dardini va boshqa paranlarini anglab berishdan iborat. Ayollar ba'zida erining yeniga kelib, o'zining ko'ngli yerim qilgan, o'zining beshini og'ritgan va ko'ngli ranjitgan ishlarni so'zlab berdi. Eri bilan hech qanday munosabati yo'q ishlarni so'zlab berdi. Shunday vaqtlarda erlar ayolim o'zining masalalarini hal qilish uchun mening yonimga kelibdi deb o'ylab qoladi. Hamda siz ma'v ishni xato qilibsiz, siz av ishni xato qilmasangiz bo'ladi ekan, siz ma'v gapni demasangiz bo'ladi ekan degandek gaplar bilan ayolga yordam qilishga ayolning masalasini hal qilib yetishga urinadi. Amniyatda ayolning istaydigan u emas. Erlar bir do'stning yeniga berib dard to'kkanda yoki bir masala ustida gap qilganda, u qarshi tarafdan o'ziga bir xil maslahat berishni, o'ziga maslahat hal qilishning usulini deb berishni istaydi. Ammo ko'pincha vaqtlarda ayolingiz siz bilan munosabatsiz masalalarni siz orqali hal qilishni istamaydi. U faqat ichini bo'shatib olish uchun bir jo'ra izlaydi xolos. Gapini anglab beradigan hamda o'ziga yesdoshlik qiladigan bir odam izlaydi. Hamda siz shunday odamlarning biri hisoblab sizning qishingizga keladi. Bunday vaqtlarda siz hech ish qilmay, faqat ayolingizning gaplarini quloq solib anglab bersangiz bo'ladi. Uning yesdoshlik qilib, uning deganlarini qo'llab bersangiz kifoya xolos. Ayolingiz uchun bu sizning uning bilan eng sifatli vaqtlarni birga o'tkazganlik bo'lib hisoblanadi. İmkaniyetingiz yor bersa, kelar qatim bir qancha ayollar to'plashib paranglashayotgan bir so'ringa bir oz diqqat qilib qo'ying. Erlar 5 minut qolmay paranglashib tugitib bo'ladigan bir temisida ayollar yarim soat, 30 minut, 1 soat, hatto bir qancha soat paranglashadi. Ular bir temi takrorlab, bir temni uzun suzib, nihoyat uzun paranglasha oladi. Bunday ahvol ba'zi erlarning ichini pishirib yutadi. Sabab siz bir er bo'lg'achqa bunday ishlarga bir erlik xarakterni ish qilib turib muomala qilasiz. Ammo ayollar uchun bu bir nihoyat normal ish. Ayollar uchun mana bu ularning normal uchur almashtirish usuli. Ayollarningki o'zining gapini anglab beradigan, o'ziga yesdoshlik qiladigan va o'zining dardini ko'tarishib beradigan kishilarga ehtiyoj bor. Ayollarni bearam qildigani ular yo'liqqan masalaning o'zi bo'lmasin, balki shu masala keltirib chiqaradigan hissiyot yoki kayfiyatdir. Erlar asolatcha boshqa erlar bilan o'zlarining kayfiyat yoki hissiyot ustida paranglashmaydi. Ular o'zining hissiyotini boshqalarga deyishdan ayminadi yoki numus qiladi. Shunglashqa hissiyot to'g'risida paranglashmay, masala ustida paranglashadi. Ayollar bo'lsa hissiyot ustida paranglashadi. Ular men ranjidim, mening ko'nglim og'ridi, men nihoyat xafa bo'lib ketdim degandek so'zlarni qilishadi. Ularning qarshi tarafdan istaydigani bir xil yesdoshlikdan iborat xolos. Erlar uchun ayolning yuqoridagi paranglarni anglab berish ancha oson ish emas. Erlar uchun 2 minut tugaydigan gapni ular ayolidan 10-20 minut anglab bersa bo'lmaydi. Shunlashqa bunday ishlar erlar uchun to'liq ish pishiradigan, odamni nihoyat zeriktiradigan ishlar bo'lib hisoblanadi. Shundoq bo'lsa-mu, erlar shunday ahvolda cho'qim ayolning gapini to'liq zehn bergan asosda anglashni o'rganish kerak. Erlar siz unda qilmaydi ekansiz, siz bir kuyimchan er bo'la olmaysiz. Agar ayolingizning gaplarini anglab bo'lgandan keyin siz nima ish qilishni bilolmay qoldi ekansiz, siz uningdan "Amerika, men sizga bir chorani tavsiya qilaymi yoki o'zingiz bir oz o'ylanib boqamsiz" deb so'rab beqing. Hargizmi ayolingiz gapni tugitib bo'lguncha siz uningga maslahat hal qilishning usullarini deb berishga aldirab ketmang. Turmushliq bo'lish deganlik bir juft er ayol bir-biriga berib, bir-biridan elish demakdir. Siz oldi bilan ayolingiz degan narsani berishingiz kerak. Faqat shuningdan keyin siz uningdan o'zingiz istagan narsani ola olasiz. Romantik bo'lish deganlik siz ayolingizga uni o'ylab turayotganligingiz, uningga kuyinadiganligingizni va uni qadrlaydiganligingizni bildirib turish deganlikdan
boshqa narsa emas. Agar siz ayolingizga kuyinsangiz, ayolingiz o'zini sizning qalbingizda birinchi o'rinda turadigan narsa hisoblab, shuning mukofot o'rinda ayoling sizga hurmat ato qiladi. U sizni o'zining qalbidagi birinchi o'ringa qo'ydi. Turmushlik bo'lish bir o'zaro hamkorlik asosi qurilgan ishonch bo'lib, bu ishda har ikki taraf teng kuch chiqarish kerak. Shunda qilganda oila muvaffaqiyatli holda davomlashib mangdi. 5. Ayollar uchun jinsiy munosabat, hissiy munosabat kuchaytiradigan narsalar. Ayollar uchun jinsiy munosabat ruhiy munosabatni kuchaytirish vositasi bo'lib, ko'ngil ochish vositasi emas. Erlarning jinsiy munosabatga fiziklik ehtiyoji bor. Shunglashqa ular jinsiy munosabatni qo'g'lashadi, uni qo'lga keltirishga tirishadi va jinsiy munosabat jarayonida o'zini boshlab berdi. Ayollarning bu jihatga fizikal ehtiyoji hargizmi ruhiy jihatga ehtiyojidek kuchli bo'lmaydi. Shunglashqa agar ba'zida ayolning jinsiy munosabatga qiziqmasa, sizga tizla ma'qul demasa yoki bu ishqa faqatla unmasa, siz uni o'zingizga elib ketmang. Ayolim boshqa ayollarga o'xshamaydi deb o'ylamang. Ayolingizning undaq qilishi sizning burunqi va bu jihatdagi ifodangiz bilan asosan munosabatsiz. Erlar bir ayolni yaxshi ko'rib qolganda, ular istaydigan birinchi ish shu ayol bilan jinsiy munosabat qilish. Ayollar bir erni yaxshi ko'rib qolganda yoki o'zini qattiq yaxshi ko'rgan bir erga yo'liqqanda, ular istaydigan birinchi muhim ish shu er bilan hissiyat jihati yaxshi munosabat barpo qilish bo'lib, ular uchun jinsiy munosabat ikkinchi o'rindagi ish bo'ladi. Ayollarning eriga mening bugun bu ishni qilib yo'q desa, ko'pincha vaqtlarda uning degani rost bo'ladi. Ya'ni bu haqiqatanmi uning shu vaqtda bu ishni ko'ngli tartibgan bo'lib, u hargizmi bir bahon ko'rsatayotgan ish emas. Erlar uchun karavotdagi ish bir xil huzurlanish bo'lib, u orqali erlar ko'nglini tinchitib